hakim ibn hizom aytadilar men rasulullohni huzurlariga kerib yordam so'radim mo'ljalimdan ortiq yordam berdilar keyin kelib yana so'radim endi qancha berar ekan deb tursam yana o'sha mo'ljalimdan ortiq yana yordam berdilar kelib yana yordam so'radim rasululloh yana berdilar kecha berdim hozir berdim temadilar rasulullohga muhabbatim oshdi rasulullohni shu insoniyligi uchun meni islomimga rasulullohning axloqlari sabab bo'ldi deydilar mana rasulullohni axloqlari ukasiga bermayaptiku hozir opasiga bermayapti bizni masjidimizga bir opa yordam so'rab kelibdi mutavallimiz aytyapti keling opa nima yumush bilan desalar qizimni uzatishga qiynalib turibman shunga yordam kerak debdilar kimingiz bor e, ikkita akam bor debdilar akalaringizni oldiga bormadingizmi bordim qo'limga shu palon pulni ber deyishibdi işte. arzimagan pul endi birov to'yga borsa beradigan to'y ona darajasiga yordam beribdi bizni o'zimizni hali ishimiz ko'p hozir shuni olib ishlatib turgin deb singilni ozgina narsa bilan ko'chaga chiqarib yuboribdi mana singlisiga bermayaptiyu jigar otadan onadan qolgan meros singlisini ko'rsa onasini ko'rganday bo'lmaydimi lekin rasululloh nima so'ralsa shu narsani berganlar bir ayol go'dak o'g'lini rasulullohni huzurlariga jo'natdi bor rasulullohga borib ayt yetimligingni ayt sendan keyin yana yetim ukalaring borligini yani ayt otangni jangda shahid bo'lganini ayt onang senlarni qiynalib katta qilayotganligini ayt imkon qadar yordam berishligini so'ra rasulullohdan kelib haligi go'dak shu onasini aytgan gaplarini aytsa rasululloh ro'zg'orni ko'rsalar qo'lga ilinadigan hech narsa yo'q haligi go'dak go'dakligiga borib alti deb yubordida de. ko'ylagizni bermaysizmi deb yubordi rasululloh egnalariga bir matoni yopdilarda kiyib turgan egnalaridagi ko'ylaklarni yechib berib yubordilar yeb turganini kiyib turganini ishlatib turganlarini berib yuborganlar rasululloh mana shunaqa axloqli inson bu axloq bu abbos ibn abdul abdulmuttalibni ikkita ko'ylaklari bo'lar ekan bittasini ko'chaga kiyardilar ikkinchisini uyga kiyardilar lekin yolang'ochlarni kiyintirardilar ayollariga ro'zg'orni uch kunligini olib qoling oshiqchasini alohida qo'ying derdilar va bu kishi ayollari ajratib qo'ygan ro'z'orni ko'tarib olib chiqib ko'chadagi muhtojlarga tarqatib yuborardilar nimaga bunday qilyaptilar rasulullohga ergashib bu ishni qilyaptilar rasulullohni hayotlaridan andoza olib qilyaptilar haliyam bular <laughs> uch kunlikni olib qolar <laughs> rasululloh hamma narsani berib yuborganlar